ba'zi odamlar vaqti vaqti bilan o'zlarini boshqacha tutishadi shunda atrofdagilar ularning ichiga shayton kirib qolgan deydilar men bunga ishonmasdim şey lekin yaqin o'tgan vaqtdan beri akam shu holga tushgan gohida barcha qator odamku goh o'zini bilmay qoladi buning sababi nimada chindan ham shaytondami va bu kasalning davosi bormi Xo'p, bu ma'noda hozirgi paytda mishmishlar, turli gaplar bu yerda shayton deyilyapti de. ko'pchilikda de jin kirib olgan degan ma'no bor buni dam solib o'qiydigan kishilar ham chiqqan odamlarni o'rtasida bir qancha demak shunga e, o'xshash savollar ham paydo bo'lgan lekin mulohaza qilib ko'radigan bo'lsak bu gaplar avvallarda yo'q edi man mana shu ish bilan shug'ullanayotgan ba'zi bir kishilarga ya'ni dam solayotgan ba'zi bir kishilarga savol berdim o'zlaringiz aytinglarchi mana shu narsani paydo bo'lganiga qancha bo'ldi desam to'rt to'rt yarim yil bo'ldi demak o'sha suhbatdan bir yil o'tgan bo'lsa besh besh yarim yil bo'libdi ekan nimaga oldin yo'q ediyu hozir paydo bo'lib qoldi degan savol chiqadi ikkinchidan nimaga shu jin yoki shayton faqat musulmonlikni e'tiqodini qilayotgan odamni ichiga kirib musulmonlardan boshqalarni ichiga kirmaydi kabi haqli savollar paydo bo'ladi mana bu holatda esa o'ylab ko'rish kerak o'ylab ko'rish kerak bo'ladi ho'p ana shu demak narsalarni jinni yoki shaytonni odamlarni ichiga kirib olishi va ularni ular demak kishilarga insonlarga ta'sirini o'tkazib mana bu savolda kelgani kabi e, boshqacha bir holatga tushib o'zini bilmay qolishi hattoki haligi o'qiyotgan odamlarni aytishicha ko'pchilikni aytishicha ichidan ovozlar chiqishi boshqa boshqa holatlar nima deb tushunish kerak shariatda qur'onda sunnatda ana shunday holat bo'lishi to'g'risida aniq ma'lumot yo'q jin shayton odamni ichiga kirib oladi keyin birov dam solsa ichidan o'sha jinni ovozi chiqib gapiradi va boshqa boshqa degan ma'lumotlar yo'q bular hamma yerda ham yangitdan chiqdi ba'zi bir arab davlatlarida shunaqa shov shuvlar ham bo'ldi lekin hozirgi kunga kelib ana shu ishni qilib ya'ni dam solishni yo'lga qo'yib odamlarni o'ziga qaratib turli faoliyatlar olib borgan odamlar biz noto'g'ri qilgan ekanmiz deb tavba qilish yo'liga o'tganlari ham bor man uni o'zlarini bə ba'zilarini televizorda chiqib tavba qilayotganlarini kishilarga bor gapni aytayotganlarini o'zim guvohiman ko'rganman ho'p lekin ichiga kirib oldi boshqa qildidan tashqari jin tegishi bor ya'ni ba'zi bir kishilarni ovloqlarda e, yuradigan chetlarda hayolparast bo'lib qolgan o'sha e, odamlardan ajrab yuradigan o'zini biroz ibodatdan uzoq tutadigan poklikdan uzoq tutadigan yani shunga o'xshagan ba'zi bir holatlardagi kishilarga jin tegishi bor bu uni demak asorati ham bor mana shu xatda kelganga o'xshagan odamni xayr qilib qo'yadigan har xil gaplarni gapirishi ulardan eshitgan gaplarini gapirishi va hokazo narsalar bor bu narsa yaxshi emas bu o'sha jin tekkanlik ma'nosida bir ruhiy demak o'zgarish bir bemorlik noqulaylik ma'nosida tushunish kerak buni manga odamlarim kelyapti uni gapiryapti buni gapiryapti degan ma'nolar faxr bo'lmaydi balki hasratga nadomatga sabab bo'ladigan bemorlik turlaridan biriga kiradi mana bunday paytda albatta asosan o'sha dardga mubtalo bo'lgan jinga demak jin tekkan odamlarni o'zlari qurondan tahassun oyatlari deyiladi o'zini mana shunaqa narsalardan saqlab turadigan oyatlarni o'qib yurishlari kerak avvalo sog' odamlarni o'zlari mana shu narsalardan ehtiyot bo'lish uchun alloh taolodan panoh tilash maqsadida oyat al kursi qul avzu bi robbil falaqiy qul avzu bi robbi nasiy qulhu allohu ahad va shunga o'xshash e, tahassun oyatlarini suralarini o'qib o'zlariga dam solib allohdan panoh tilab yursalar nihoyatda yaxshi bo'ladi bu hadisi shariflarda ham bor mabodo endi olloh ko'rsatmasinu mana bu xatda kelgan kabi ba'zi bir kishilarga bu narsalar oriz bo'lib qolsa u odamlar tezda poklikka o'zini urishlari doimo tahorat bilan yurishga harakat qilishlari namozlarni o'qib qur'onlarni o'qib allohdan o'zi bir najot so'rashga o'tishlari kerak shu bilan birga qur'ondan payg'ambarimiz alayhissalotu vassalomdan vorid bo'lgan hadislardagi duolardan o'qib dam soladigan duogo'y pokiza shariatni yaxshi biladigan bidat xurofat turlik dinga zid bo'lgan gap so'zlarni harakatlarni qo'shmaydigan odamlarga bir dam soldirishni yo'lga qo'ysalar yana ham yaxshi bo'ladi eng muhimi o'zlari ana shu o'qib o'zlariga dam solib allohdan yordam so'rab bosalar nihoyatda yaxshi bo'ladi